Assalomu alaykum hammaga, ko'kala ustozlar. Mana yana bitta yangi torimiz tayyor bo'ldi. Hozir ko'rinishini ko'rsataman, chiroyli bo'lib chiqdi. Kosalari ham sof. Hech qatida nima yo'q. Bu ham zakas bilan mana torimizni ko'rinishi 100% mana tayyor bo'ldi. Ovozlarni ham chalib eshittiraman. Undan oldin mana yana torimizni ko'rsataman sizlarga. Bizda hozir endi yong'oqdan ham xudo xohlasa tor yasashni boshladik. Mana yong'oq materiallarimiz ham kamida 5-6 yil bo'ldi, qurib turibdi ko'rinishlari ham mana. Bu ham shu zakasga yasalyapti yong'oqdan. Agar kimda kim yong'oqdan zakas beraman desa, xudo xohlasa yong'oqdan ham tor chiqazib beramiz. Bunda ham qattiq material bo'lgandan keyin ovozlari xudo xohlasa jarayoni zo'r bo'lib chiqadi. Tayyor bo'lganda man sizlarga xudo xohlasa buni ham ko'rsataman. Agar yo'q tutdan desanglar mana bu ham sadaqli xudo xohlasa Abror Do'stovni toriga o'xshatib zakas qilishdi sadaqli qilib mana xudo xohlasa kosaga qo'yiladi dastaga shu galovkalarga mana kosalarni ko'rinishiga ahamiyat beringlar hali 3 o'rni ishlanadi mana ichlari ham ich qatida nima yo'q torni eng go'ani joyi mana shu tomog'i bo'ladi shu butun bo'lsa bo'ldi qolgan joyini amallasa bo'ladi lekin eng go'ani joyi shu dasta bilan kosani birlashgan joyi shunaqa kimda kim shu xohlasanglar sadaqsiz xohlasanglar sadaqli chiroyli qilib ishlab beramiz mana torimizni ovozini ham hozir chalib eshittirib ko'ramiz bismillah chiroyli qilib shunaqa qilib yasab beramiz hamma joyi 100% necha yil desa garantiya beriladi dastlabki xizmati ham bor o'zbekistonni ichida torni bahosini ichida